40 ming, 45 ming bo'lardi shu mashina yaqin yaqin yillargacha. Voy, hozir buni narxini eshitsangiz, shunaqangi шоколад, hamma ham olib haydab yuboradigan darajada zo'r narxga tushirdi. Bu prestiji eng full hisoblanadi. Полный panoramali, пробег i atigi 97 ming, yili 2021 yil. Bu mashinani narxini aytsa, maza qilib срочный olib borku. Buni Malibudan yaxshi tomoni, benzini juda kam расход i, 7 ta atrofida расход qiladi. И keyin bu капризный emas, ya'ni 2 atmosfer motorli, benzinni unaqa tanlab boshingizni qotirib o'tirmaydi. И rosa ham yumshoq mashina. 5 xil rejimda yuradi: smart, eco, comfort, sport, custom. Aytganchi, hozir layk bosib qo'ying. Narxini eshitgandan keyin maza qilib yuborganingizdan esingizdan chiqib qoladi layk bosib. Buni narxi 22 dan keldilar, aka, boshi qotirmang deb turib bo'ladigan 19 900 ga sizlar uchun tushirdi. Bitta aybchasi bor ekan, mana shu лобовой ini darsga.